Uzog'imizni yaqin qilishda uyali aloqa vositalaridan foydalanamiz. Bugun har bir sohada bo'lgani kabi, mamlakatimizda bu tizim bo'yicha ham qulayliklar yaratib kelinyapti. Albatta, aholi talabiga ko'ra maxsus idoralar soni ortmoqda. Ana shundaylar sirasiga Qarshi shahrida Mobiusning 2-chi filiali ochilganligini aytishimiz mumkin. Hozirda mamlakatimizda axborot texnologiyalari sohasiga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. Shu jumladan Mobius mobil operatori ham o'z faoliyatini kengaytirishga, abonentlarga qulaylik yaratishga, o'zini ofislar sonini va shu jumladan tadbirkorlar bilan hamkorlik qilgan holda dilerlar sonini ham ko'paytirishga harakat qilib kelmoqda. Bugungi kunda Mobius kompaniyasining respublika bo'yicha 15 ta xizmat ko'rsatish, yirik xizmat ko'rsatish markazi va 40 tan ziyod o'ziga qarashli ofislari ham bor. Hozir bugun biz Qarshi shahridagi 2-chi ofisimizni ochdik. Ma'lumot o'rnida mazkur kompaniya 2014 yil 1 dekabrdan boshlab O'zbekiston mobil aloqa bozorida faoliyat yuritib kelmoqda. Ochilish marosimida ishtirok etgan va boshlovchi tomonidan berilgan sohaga oid savollarga to'g'ri javob berganlar rag'batlantirildi. Mobius kompaniyasi tomonidan maxsus sovg'a sizga demak taqdim etiladi.